Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Bu videoda spoiler nimaligi va filmda qanday qilib dublyaj, tarjima, ovoz yozish ishlari qilinish haqida ma'lumotlar berib o'taman. Kommentariyalarda spoiler nima degan savol ko'p yozilyapti. Shu sababli bilmaganlar uchun video tayyorlashga qaror qildim. Bilganlar yana bir bor ko'rishsa zarar qilmaydi. Videoni boshlashdan oldin esa reklamali to'xtalish. Siz UFC janglariga qiziqasizmi? Unda sizni Boburbek vlog kanaliga taklif qilaman. Kanalda siz Habib Nurmagomedovning betakror janglarini ajoyib musiqa ostida tomosha qilishingiz mumkin. Kanalda Nate Diazning Conor McGregor va boshqa mashhur UFC sportchilari bilan bo'lgan janglari joy olgan. Kanal hali yangi. Kanalni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Boburbek vlog kanaliga a'zo bo'ling. Kanal ssilkasi video ostida. Spoiler so'zi inglizcha spoil so'zidan olingan bo'lib, bir nechta ma'nolarni anglatadi. Biz ishlatadigan ma'nosi esa buzish, barbod qilish. Oddiy misol bilan tushuntiraman. Siz o'zingiz qiziqqan filmni anchadan beri kutayapsiz. Aytaylik 1 yildan beri. Premyera kuni ham keldi va siz filmni ko'rmoqchi bo'ldingiz. Oh my god! Wow! Keyin do'stingiz telefon qilib, filmda nimalar bo'lishini va muhim ma'lumotlarni aytdi. Ya'ni filmni sizga spoiler qildi. Albatta, nimalar bo'lishini bilgandan keyin filmga bo'lgan taassurot va qiziqishingiz pasayadi. Shuning uchun filmlarni tahlil qilgan videolarimda spoilerlar bor deb ogohlantiraman. Shu sababli film tahlillarimni ko'rishdan oldin o'sha filmning o'zini tomosha qiling. Endi filmlar qanday tarjima qilinish haqida aytib o'taman. O'zga davlatlarning filmlarini tarjima qilish uchun birinchi navbatda avtorlik huquqi bo'lishi kerak. Tarjima qilishning 4 ta usuli bor. To'liq dublyaj, kadr ortidan tarjima, subtitrlar va sinxron tarjima. Sinxron tarjima. Bunday usulni kino festivallarda ko'rish mumkin. Hozirda bu usul qo'llanilmay qo'ygan. Ekranda original film qo'yiladi va bitta sharhlovchi bo'ladi. Sharhlovchi xuddi tomoshabinlar kabi filmni tomosha qiladi va sinxron tarzda tarjima qilib boradi. Bunda filmni ko'rish qulay emas. Sharhlovchi xatolar ham qilishi mumkin. Subtitrlar. Subtitrlarning foydasi shundaki, siz aktyorlarning asl ovozlarini eshitasiz. Lekin bir paytda ham yozuvni o'qib, ham filmdan zavqlanish mumkin emas. Subtitrlar oson pulni tejash uchun qo'llaniladi. Oldin filmlar plyonka orqali ko'rsatilganda, titrlar har bir plyonkaga yozib chiqilgan. Bu esa ancha vaqtni olgan. Hozir esa maxsus programmalar ovozni tekstga o'tkazib beradi. Kadr ortidan tarjima. Bu usulda original ovozning ustiga tarjima qilingan ovoz yoziladi. Qoidaga binoan, bu usulda 8tadan ortiq odam qatnashishi kerak. Bu usulning yomon tarafi, bir vaqtda ham original, ham tarjima qilingan ovoz ham eshitiladi. Shuning uchun original ovozni pasaytirib qo'yishadi. Bu usul eng oson va hamyonbop usul bo'lgani uchun biz ko'radigan filmlarning barchasi shu usulda tarjima qilinadi. Dublyaj. Bu usul eng yaxshisi va eng qiyini. Kamida 20 ta odam qatnashishi kerak. Dublyaj qilingan filmda odamlar xuddi tarjima qilingan tilda gapirayotgandek bo'lishi kerak va filmdagi yozuvlar ham tarjima qilinishi kerak. Uzoqqa bormasdan Marvel filmlaridan misol ko'rsataman. Kapitan Amerikaning 2-chi filmida Steve Rogers 70 yillik uyqudan so'ng o'zining bloknotiga yangi narsalarni yozib boradi. Amerika dublyajida bu bloknotda Steve Jobs va Apple, Pisco, Taysk ovqatlari, Yulduzlar jangi, Nirvana, Rocky, Marvelning qo'shiqlari yozilgan. Braziliya dublyajida poygachi Sena, aktyor Moura, Mamona guruhi va
sitcom Chavis. Fransiya dublyajida esa 98-yildagi jahon chempionati, 5-element, Daft Punk, aktyor Louis Dufinessa va komik Kola. Germaniya dublyajida esa Piva, mashhur fast food. Italiya dublyajida musiqachi Rossi, rejissyor Benim va Ferrari. Koreya dublyajida futbolchi Jisun Park, Old Boy va Dance Dance. Rossiya dublyajida Yuriy Gagarin, Vladimir Vysotsky va Moskva ko'z yoshlarga ishonmaydi kitobi. Ispaniya dublyajida Rafael Nadal, Dalians guruhi, 1974-yildagi konstitutsiya va yozuvchi Camila Xosa Sena. Buyuk Britaniya dublyajida Sherlockning seriali, Beatles va Sean Connery. Agar O'zbekiston ham dublyaj qilganida, bizning ham mashhur odam va joylarimiz yozilgan bo'lar edi. Yaqin yillarda bizning davlatimiz O'zbekiston ham filmlarni dublyaj qiladi deb umid qilib qolamiz. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Biroz bo'lsa-da ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lsangiz, xursandman. Video yoqqan bo'lsa, like-laringizni ayamang. Savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Asosiysi, kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha do'stlar.